Assalomu alaykum hammaga. 25 metrga 43 metr bo'lgan obyektimiz deyarli tayyor holatga keldi. Agar sizda ham mana shunaqangi katta obyektlar bo'ladigan bo'lsa, ustini nima bilan yopishni o'ylayotgan bo'lsangiz, uгольныйdan qilsam, bozor profildan qilsam qimmatga tushib ketyapti, yo'qoshdan qilsam baquvvatligiga ishonchim komil bo'lmayapti deb o'ylayotgan bo'lsangiz, biz sizga mana shunaqangi chiroyli yechim qilib qo'yganmiz. Konteyner mahsulotidan 25 metrgacha tagiga ustun qo'ymasdan chiroyli qilib yopib beramiz. Agar sizga mana shunaqangi xizmat kerak bo'lsa, marhamat, bizga murojaat qiling. Pastga telefon nomerlarimizni yozib qoldiramiz. Inshaalloh, Xudo xolasa chiroyli qilib yopib beramiz.